Yaqin-yaqingacha Global Janub atamasi o'rnida 3-dunyo davlatlari tushunchasi ishlatilib kelingan. 3-dunyo davlatlari yoki Global Janub atamalari amalda bir ma'no bildirib, mustaqil bo'lganidan beri ta'lim, ijtimoiy hayotda yaxlit tizim shakllanmagan, mustamlakachilik asoslari hali ham sezilib turgan, aholisi tez o'sayotgan, lekin aholi daromadlari past o'sib kelayotgan davlatlarga nisbatan aytiladi. Bu davlatlar qatoriga Hindiston, Eron, Pokiston, Braziliya, Argentina, Iroq, Afg'oniston, Suriya va boshqa shu kabi davlatlarni misol qilib keltirish mumkin. 2025-yildagi O'zbekistonning tashqi savdo aylanmasiga ahamiyat beradigan bo'lsak, unda juda katta ulushni Xitoy va Hindiston hissasiga to'g'ri kelayotganligini ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston bu davlatlardan ko'proq mahsulot sotib olib, kamroq mahsulot sotgan. Savdo aylanmasidagi dastlabki 10 davlatdan faqatgina Afg'onistonga ko'proq mahsulot sotib, kamroq mahsulot sotib olganmiz. Afg'onistonni dunyo bilan bog'laydigan yagona temir yo'l 2010-yilda O'zbekiston tomonidan qurib berilgan Termiz-Mozori Sharif temir yo'li hisoblanadi. O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasidagi savdo asosan shu yo'l orqali amalga oshirilmoqda. Afg'oniston, Pokiston, Hindiston, Iroq va Suriya bozorlari O'zbekiston eksportchilari uchun juda qulay. Eng asosiy qulaylik esa raqobatning pastligi. Juda yuqori standartlarga ega bo'lgan Yevropa, Rossiya, Xitoy bozorlaridan farqli o'laroq, bu davlatlar standartlashtirish yoki ruxsat berish talablari ancha past. Biz yuqorida eslab o'tgan Global Janub davlatlarida, ya'ni Hindiston, Pokiston, Afg'oniston, Eron, Iroq va Suriya kabi davlatlarda bugungi kunda 2 milliard atrofida aholi istiqomat qiladi. Ular O'zbekistonning avtomobilsozlik, elektrotexnika, qurilish materiallari va qishloq xo'jaligi mahsulotlarini katta miqdorda sotib olishlari mumkin. 2025-yilda O'zbekiston Afg'onistonga 1 milliard 200 million dollar atrofida mahsulot eksport qilgan bo'lsa, Iroqqa 50 million dollar, Suriyaga esa 2026-yilga kelibgina 100 million dollar atrofida mahsulot eksport qilishimiz mumkin. Bu ikki davlat, xususan Afg'oniston ham yaqindagina fuqarolar urushidan chiqdi. Mamlakatlar vayron bo'lgan, lekin katta neft-gaz zaxiralari borligi hisobga olinsa, davlatlardan sanksiyalar yechilganidan keyin importga talab oshishi aniq. Masalan, deyarli 40 yildan beri fuqarolar urushi davrida yashagan Afg'onistonda ham 40 million atrofida aholi istiqomat qiladi. Solishtirish uchun shuni aytishimiz mumkinki, O'zbekistonning tashqi savdo aylanmasidagi 3-o'rinda turgan davlat bu Qozog'iston bo'lib, aholisi 20 million atrofida. Shu kabi statistik raqamlar bu Global Janub davlatlarining naqadar katta bozor ekanligini, O'zbekiston mahsulotlarini sotish uchun qulay sharoitlar mavjud ekanligini ko'rsatib o'tadi. O'tmishda ham deyarli bundan 2000 yil avval yoki undan ham oldin Markaziy Osiyo, xususan Turkiston savdogarlarining asosiy yo'nalishi Buyuk Ipak yo'lida joylashgan Qobul, Qandahor, Tehron, Tabriz, Bag'dod va Damashq shaharlari bo'ylab o'tar edi. Janubi-g'arbiy Osiyo xalqlarini O'rta Osiyo aholisi bilan din birligi, urf-odat va til o'xshashligi bog'lab turadi.
O'rta asrlarda bu hududda arab, fors va turkiy til ko'p qo'llanilib, aholining aksariyati amalda bu tillarda bir-birini tushuna olardi. Lekin 16-asrdagi buyuk geografik kashfiyotlar ta'sirida asosiy savdo yo'llari dengizlarga ko'chdi. Yaqin va O'rta Sharq davlatlarida turg'unlik davri boshlandi. Iqtisodiy inqiroz davlatlarni savdo karvonlarining xavfsizligini va ularning samaradorligini ta'minlashlariga imkon bermadi. Markaziy Osiyo davlatlari esa borgan sari o'zlari uchun qulay va xavfsiz bo'lgan shimoliy yo'lga bog'lana boshladi. 19-asrdagi Rus bosqini esa buni yanada tezlashtirdi. So'nggi 200 yildan oshiqroq vaqt davomida Markaziy Osiyoning asosiy quruqlik savdo yo'llari bojxona tizimi shimol yo'nalishida shakllandi. Temir yo'llar, avtomobil yo'llari Markaziy Osiyoni asosan shimol orqali dunyo bilan bog'lay boshladi. Lekin so'nggi yillardagi geosiyosiy, iqtisodiy o'zgarishlar bu tizimni o'zgartirishni hayotiy zaruratga aylantirdi. 2022-yil boshlangan Ukraina-Rossiya urushi ta'sirida Rossiyaga nisbatan qo'llangan sanksiyalar va Markaziy Osiyo davlatlari sanoatining aholi sonining o'sishi bunga turtki bo'ldi. Hozir mintaqada yalpi ichki mahsulot 400 milliard dollardan oshdi. Aholisi esa 80 million atrofida bo'lib, iqtisodiyoti yuqori o'sish sur'atlarini namoyish etmoqda. Biroq Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston, Tojikiston, Turkmaniston mahsulotlari hali dunyodagi boshqa rivojlangan davlatlar tovarlari bilan yetarlicha raqobat qila olmaydi. Shuning uchun janub yo'nalishidagi savdo foyda keltirishi tabiiy. Chunki rivojlangan davlatlar yetakchi kompaniyalari bu bozorlarga kirishga qo'rqishadi yo o'zlari uchun bu yo'nalishni ahamiyatli deb bilishmaydi yoki sanksiyalar tufayli kira olishmaydi. Mintaqaning deyarli barcha davlatlari, Afg'oniston ham, Eron, Suriya, Iroq, Pokiston ham amalda AQSh sanksiyalari ostida. Lekin shuni ham unutmaslik kerakki, Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston uchun ham bu bozorlarga kirishda bir qancha to'siqlar mavjud. Xavfsizlik, kommunikatsiyaning shakllanmaganligi va albatta o'ziga xos begonalik bunga to'sqinlik qiladi. O'zaro savdo va madaniy aloqalar deyarli to'xtab qolganiga bir necha asr bo'ldi. Mintaqa aholisi orasida ham bu davlatlar bilan aloqalarni chuqurlashtirish, davlatlarda narkotrafik moddalar, radikal oqimlarning kirib kelishini kuchaytirishi bo'yicha bir qancha xavotirlar mavjud va bu xavotirlar albatta o'rinli. Lekin bugungi tez o'zgaruvchan globallashgan jahonda Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston uchun tashqi savdo aylanmasini diversifikatsiya qilishdan boshqa yo'l yo'q. Markaziy Osiyo davlatlari bu kabi tavakkalchilikka borib bo'lsa ham o'tmishda gullab yashnagan, madaniy aloqalar kuchaygan davlatlar bilan iqtisodiy, madaniy, hattoki siyosiy munosabatlarni chuqurlashtirishga majbur. Videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'ying va izohlarda fikringizni yozib qoldiring. Hammaga rahmat.